Yana bir narsa, bazı bir adamlarda tushuncha bor ekan, payg'ambarimiz davrlarda bo'lmagan har bir yangilik bid'at degan tushuncha bor ekan. Qarang. Payg'ambarimiz davrlarda bo'lmagan har bir yangilik bu bid'at deb tushunishar ekan. Tushundingizmi? Bu ham juda bir muhim masala. Sababiki dinga yangilik kiritishlik mana shu dindan deb e'tibor bering. Dinga mana shu dindan, farzdan, vojibdan, sunnatdan, mustahabdan deb turib dinga yangitirik kiritish albatta o'sha bid'at bo'ladi. Shunga amal qilaylik deb turib, o'zi dinda bo'lmagan narsani yangi yaratib, mana shu ham dinga qo'shib qo'yaylik shu dindan deyishlik bid'at bo'ladi. Endi dinda bo'lmagan tajribalar bor. Mana mana shu mikrofon payg'ambarimiz davrlarida bo'lmagan. U paytlarda odamlarga ovoz yetkazishlik o'sha anaqa jarchilar bo'lgan. Ma'lum bir masofadan keyingisiga yetkazib turavergan. Odam ko'p bo'lganda, chunki payg'ambarimiz gapirganlar hamma ham birdek eshitmagan, uzoq masofadagilarga yetib bormagan. Tabiiyki mikrofon bo'lmagan u paytda. Odamlar bir-biriga yetkazgan. Bizda ham svet uchib qolsa bo'ladi-ku. Allohu akbar deb keyingilarga yetkaziladi. Shunga o'xshash holat bo'lgan. Demak, oladigan bo'lsak, buni ham bid'atga chiqarishimiz kerak-da, hozir farqi. Usul bilan ham xuddi shunaqa. Shunaqa bir savol bo'ldi, ya'niki asosli ularga ham bu kelgan bu savol qanaqa desa, misol uchun hozirgi kunda kasal bo'lsa, bir narsa bo'lsa, uylarda chilyosin qilinadi. Ya'ni 40 marta yosin o'qiladi. So'radilarki, bu bid'at ekan, ya'ni bu yangilik ekan. Ha, agarda payg'ambarimiz 40 marta yosin o'qib turib dam solganlar desa bid'at bo'lgan. Yoki falon sahoba shu ishni qilgan deb turib dindan deb qilsa bid'at bo'ladi. Lekin bu tajriba. Bu tajriba bizga qanaqa qilib kelib qolgan, qayerdan paydo bo'ldi degan savol tug'iladi. Kimdir 30 marta o'qigan, kimdir 45 marta o'qigan, kimdir 50 marta, 20 marta. Shuna qilib o'qilganda bu tajribalar qilingandan keyin bilinadi. Amalda qo'llab ko'ringandan keyin bilinadi. Eng bir ideal varianti, ideal bir ko'rinishi 40 martada juda zo'r effekt bergan, natija bergan. Shunda Yosin Sharifni 40 marta o'qilsa juda bir ta'sir boshqacha bo'lar ekan deb shunda qolingan. Bu sunnat yo mustahab degan da'vo yo'q, aytib qo'yay. Endi ular nima deydi? Bid'at, hamma narsani bid'at, zalolat, bid'at, zalolat yodlab olgan odamlar bor. Ular nima deydi? Yo bu ham bid'at deydi. Ha nimaga bid'at desa, savol bersa, bu Rasululloh davrlarida bo'lmagan-ku 40 marta Yosin dam olish bo'lmagan-ku. Demak, seni panayotgan, seni tushunchang bo'yicha payg'ambarimiz davrlarida bo'lmagan har bir narsa bid'at, to'g'rimi? Ha, to'g'ri dedi. Otingni o'zgartirsan, bid'at deb qo'yib olsan u otingni. Sababi, sen ham Rasululloh davrlarida bo'lmagansan. Biz bu safardagi seni bid'at aka deb chaqiramiz. Seni shu zamining shu anaqa dunyo qarashing bo'yicha Rasululloh davrlarida bo'lmagan har bir narsa bid'at bo'lsa, seni isming ham, o'zing ham bo'lmagansan. Demak, bid'atsan. Tushundingizmi? Farqi bor, farqi bor. Payg'ambarimiz davrlarida din o'sha din. Unga bir qo'shimcha boshqa narsa to'g'irlaydigan joyiga hojat yo'q. Modomiki zamonamizda paydo bo'layotgan yangiliklar Qur'on va sunnatga zid bo'lmasa, u bid'at deyilmaydi. Hazrati Umarni taroveh namozini joriy qilishlari Rasululloh davrlarida bormidi shu? 20 rakat bo'lishligi. Hozir biz har Ramazonda 20 rakat o'qiymizmi? Hazrat Umar masjidga kirsalar, hali u tarqoq, hali bu tarqoq, hammasi tarqoq holati turibdi. Ha, bitta qorni orqasiga jamlashni xohladim deb turib, shu joriy qilganlar. 20 rakat taroveh namoz. Vaholanki Rasululloh bu narsani joriy qilmagandilar. Demakki, zamon o'zgaradi, odamlar ham o'zgaradi, qarashlar o'zgaradi. Odamlardagi xarakter, talablar ham o'zgaradi. Bir xil bo'lmaydi. O'zbekistonga to'g'ri kelgan narsa boshqa bir davlatga to'g'ri kelmaydi. Bir joyda qotib turishlik bu musulmonga yarashmaydi. Metin, sobit masalalar bor. Misol uchun dunyodagi bir holatlarga solishtiradigan bo'lsak, dunyoda tog' joydan nima metin turadi. O'zi tog'lar ham yuradi, lekin o'zgarmaydi. Dengiz, okean o'zgarmaydi. Joyda qanaqa bo'lsa shunda turibdi. Hech kim o'zgartira olmaydi ular. Shunga o'xshagan dunyoda o'zgarmas narsalar bor. Dinda ham o'zgarmas narsalar bor. Buni farqlash kerak. O'zgaradigan va o'zgarmaydigan masalalar bor. O'zgarmaydigan masalalar aqida masalalar, o'zgarmaydi. U o'sha Rasululloh davrlarida qanday bo'lsa o'shanda turibdi. 5 vaqt namoz
o'zgarmaydi. Ro'zani bir oy tutishlik o'zgarmaydi. Zakotni 40 dan birini berishlik o'zgarmaydi. Umrida bir marta haj qilishlik o'zgarmaydi. Mana sizga o'zgarmaydigan masalani aytayapman. Kelinglar odamlarda g'ayrat cho'shib ketdi. 6 mahal namoz qilib qo'ya qolaylik. Endi ko'proq savol olib olaylik desa, yo u qolgani nafil bo'ladi, farzga kirmaydi deyiladi. Yoki hajji ham bir marta deyilibdi, 10 marta qilsa bo'lmaydimi shuni? Ro'zani 40 kun qilsa bo'lmaydimi? Yoki bo'lmasa Ramazon issiqqa kelib qopti, ja bir oy qiynalyapmiz. 15 kun qilsa bo'lmaydimi desa, yo'q, qilib bo'lmaydi, buni hal qilib bo'lmaydi. Bunga fikr, bunga ishlatib bo'lmaydi. Chunki ular xuddi tog', xuddi dengiz va okeanga o'xshab o'zgarmas joyda turadi. O'zgaradigan masalalar bor. Bu mintaqaga, bu hududga va boshqasiga qarab turib o'zgaradi. Qachoniki u qachon aligi Qur'on va sunnatga ma'nosi zid kelmasa bo'ldi. Salomat bo'lasizlar. Duo qilamiz bo'lmasa. Amin. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna 'ilma. Allohum o'zingdan foydali ilm so'raymiz. Qabul bo'ladigan amal va duo so'raymiz. Halol pok rizq so'raymiz. Allohum o'zing bizlarni haq yo'llaringdan toydirmagin. Bi rahmatika ya rahmon.